To'g'rirog'i, siz o'zingiz shunaqa qilib qo'ygansiz. Dadam bilan akamni umuman gapirtirmaysiz. Voy. Voy, tarbiyasiz bola. Sen menga shu gaplarni gapiryapsanmi, a? Voy, mazam bo'lmayapti. Voy, yuragim. Voy, voy. Oyijon, choy iching. Ha. Voy, Ey. mazam bo'lmayapti. Bo'ldi, qoch. Oyi. Mana shu qiliqlaringiz bor-u, jonimga tegib ketgan ko'raverib. Ey, menga qara. Sen tezroq bo'lgin, tashqarida kutaman. Xo'p. Ay, to'xta! Ha, yaramas bola. Oh, menga qara. Mayli, oyijon, yaxshi o'tiring. To'xta. Menga qara. Uy ishlarini qilib ketasan. Hojatxona bilan hammomni tozalab keyin ketasan. Nima? Men tozalaymanmi? Ha? Kelin bo'lganingdan keyin qilasan-da. Birinchidan, men bu uyga xizmatkor bo'lib kelmaganman. Ikkinchidan, bu hojatxona hammomga bitta men kirib chiqmayapman. A? Hamma orqasini tozalab chiqsa, olam guliston, oyijon. Ha? Oxirgi marta men kirdim. Demak, o'zimni orqamni o'zim tozalarkanman-da. Albatta. Nima? Qo'lingiz, oyog'ingiz ishlamaydimi, oyijon? Xayr, oyijon. Voy bezbet! Voy bezbet! Voy! Voy! Voy, bularni qara! Voy, begonani begona desam, o'zimni kichi, o'zimni kichi. Voy, qandoq kunlarga qoldim.